Yenimdiki brilliant mayirni shayot tunimaydigan odam yo'q deydi. Tunuychi gezbaqa, qaysiniz tunuysiz, qaysiniz tunimaysiz. Unda bo'lsa man utib olganligiga 10 ming koy mukofot. Shayanayimiz bo'yicha brilliantxonning ichida ko'lami eng cho'ng bo'lgan, solgan mablag'i 2 milliondan eshib ketgan, maningdek muhit alomat nochi bo'lgan Chavshi brilliant klubining yangidan echish munosabati bilan brilliant o'ynash musobaqasi o'tkazmoqchi. Endi buning mazmuni bo'lsa, musobaqada birinchi bo'lgan do'stlarimizga 10 ming koy, ikkinchi bo'lgan do'stlarimizga 5 ming koy, uchinchi bo'lgan do'stlarimizga 3 ming koy, to'rtinchi bo'lgan do'stlarimizga 2 ming koy, beshinchi bo'lgan do'stlarimizga 1000 koy, oltinchi bo'lgan do'stlarimizga 500 koy mukofot bermoqchi. Yangidan tijorat boshlash munosabati bilan 23, 24, 25 yarim bahoda o'ynay oladigansizlar. Bu brilliantxonda asosan hammasi musobaqa tushadigan tayjo'lar, ya'ni Duyo bilan Chavushining tayjo'lari ekan. Tayjo'mi alomat necha ming koyluq tayjo'l ekan, shunchalik qiqas holatda o'ynay oladigansizlar, juma do'stlar. Ha do'stlarimiz, bu brilliantxonning muhitim alomat nochika, nimaningdek Dakar rayonlarim bor ekan. Endi yigitlar, erlar ayolni, qiz do'stini olib kirmoqchi bo'lib qolgan bo'lsa, mishada mushtaq Dakar qilib, payjav qilib, mishada pechat rasm tushib olsanglar bo'ldi ekan, juma. Ha do'stlarimiz, bu brilliantxonning yazur kazurlarim alomat nochika, hamda Zhuangshu fungasima o'xshamaydi ekan do'stlarimiz, juma. Ham do'stlaringlar bilan, muhabbatlaringlar bilan kelib o'ynab, bahuzur o'ynab ketsanglar bo'ldi ekan. Ha do'stlarimiz, bu taychi klubning ostida ikkinchi qavatda Jifeng taychi klubi bor. Bu yerga kirib o'ynasanglar bo'ldi. Musobaqa tushirgan do'stlarimiz mana uchinchi qavatdagi Chavshi taychi klubiga kirib har xil musobaqalarga qatnash qilib kelsanglar bo'ldi. 24-yillar rasmiy tijorat boshlaydi. Musobaqa qatnashgan do'stlarimiz tizimga oldirish telefon nomeri bo'lsa 166 99 67 51 11, 166 99 67 51 11, mushu nomerlar aloqalasanglar bo'ldi. Do'stlarimiz, bu yerning adresi bo'lsa Shaharnaya Kangfu mandan Qizilchiroq Do'qmishdiki Jufeng Taychu klubi. Ikkinchi qavatda Jufeng Taychu klubi, uchinchi qavatda bo'lsa Chavshi Taychu klubi bor. Mush filmga rahbar berib atrofinglardagi Taychu havaskorlariga, musobaqa qilgan do'stlarimizga mush filmni ko'plab taqdim qilinglar. Rahmat sizlarga. Ты потерял ключ от всех.